Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Vassalatu vassalamu ala rasulillahi amma ba'd. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Hazrati otamiz Odam alayhissalomni farishtalarga ulug'ligi demak zohir bo'ldi. Shu zohir bo'lgan bir qancha narsalar sabablik martabalari baland bo'ldi. Shulardan bittasi ilm edi. Demak shu ilm sabablik maloikalardan ulug'liklari aniq bo'ldi. Shuning uchun Abu Zaril G'iforiy roziyallohu taolo anhu dan rivoyat bo'lgan bir hadis sharifda huzuru majlisi ilmin afdalu min solati alf rak'ah ilm majlisiga hozir bo'lishlik 1000 rakat o'qilgan nafl namozdan afzaldir degan ekanlar. Va iyodati alfi maridin va ilm majlisida turishlik, ilm talab qilishlik 1000 ta kasalni ziyorat qilishlikdan afzaldir. Va shuhudi alfi janaza ilm majlisida huzurida ulamolarning huzurida o'tirishlik va ilm majlisida qatnashishlik 1000 ta janozaga borgandan afzalroqdir. Faqila ya Rasululloh, Rasulullohdan so'raldiki, "Aw min qiroatil Qur'on." Qur'onni qiroatidan ham afzalmi dedilar? Qur'on ham ilm bo'lsa manfaat qiladi dedilar. Qiroat Qur'ondan ham ilm majlisida o'tirishlik afzal turadi dedilar. Yana bir hadis shariflarida kim Alloh taoloni do'zaxdan ozod qilingan bandalariga qaramoqchi bo'lsa, mutaallimlarga qarasin. Ya'ni ta'lim qilayotgan odamlarga qarasin. Mani jonim uni qo'lida bo'lgan zotga qasamki, mo'min mutaallimin yaxtalif. Qaysi bir ilm tarqatuvchi yuradi yo keladi, ila bobil olimi, olimning eshigiga keladigan bo'lsa, ilm talabidagi odam, yaktubullohu lahu bi kulli qadam, har bir qadamiga 1 yillik ibodatning savobi yoziladi va har bir qadamiga jannatda bir shahar quriladi. Va yamshi alal ard val arzu tastaghfiru lah, yerni ustida yurar ekan, yer uni gunohini Alloh taolodan so'rab istig'for aytadi va maloikalar uni oyog'iga gilom qilib qanotlarini yozadi. Va yumsi va yusbihu maghfuran lahu, tong ottiradi va ertalab bo'ladi. Albatta u kechkiradimi, tong ottiradimi, u gunohlari kechirilgan holda tong ottiradi va kechkirtiradi deb marhamat qildilar. Nima uchun? Maloikalar talabi ilmda turgan odamni oyog'ini tagiga to uyiga borib kelgunga davr qanotini qo'yib gilom qilib turadi desa, chunki otamiz Odam alayhissalomga hammasi tan beribdi. Kechagi holda ular hammalari qoil bo'lishgan edi. Shuning uchun ular xizmat qiladi. Ana endi Alloh taolo bu kishini 4 ta xislat bilan azizligini, martabalarini bayon qilgandan keyin, ya'ni u ham bo'lsa o'zi yaratdi, o'zini ruhidan nafx qilib puydadi va farishtalarga ilm bilan afzal qildi. Mana shu narsa bilan martabalari baland bo'lgandan keyin endi amalga o'tildi. Alloh aytdiki, Astagfiru billah va iz qulna lil malaikati isjudu li adama fasajadu illa iblisa aba wastakbara va kana minal kafirin. Ana Alloh taolo buni Qur'onda hikoya qilib, bu narsa bunga o'xshash oyatlar juda ko'p kelgan Qur'oni Karimda boshqa siyg'alar bilan. Eslang ey habibim, biz farishtalarga buyruq qildik. Aytdiki, endi shu odamga hammang sajda qilasan endi. Ulug'ligi isbot bo'lgandan keyin endi hammalaring sajda qilinglar. Fasajadu, bas ular hammalari bir vaqtda sajda qildilar. Illa iblis, magaram shayton alayhillana, iblis unday bo'lmadi. Aba yuz o'girdi, vastakbaro va mutakabbirlik qildi va kana minal kafirin va u kofirlardan bo'ldi deb Alloh taolo oyatni davom ettiradi. Demak, endi keyingi hol o'sha sajda qilishlikka kelganda farishtalar hammalari sajda qilishdi. Bu ulug'likni tan olishdi. Ammo shayton alayhillana nima qildi? Imtana'a, Xudo aytgandek yuz o'girdi va mutakabbir bo'ldi. O'sha mutakabbirligi bayon qilingan oyatlar turli siyg'alar bilan Qur'onda kelgan. Juda ham ko'p joyda buni turli xil hol bilan Alloh taolo Qur'oni Karimda buni hikoya qilgan. Ya'ni o'sha 4 ta ulug'lik qo'li bilan yaratishligi, ruhini naf qilishligi, farishtalarni sajdaga buyurishligi va ilm hamma narsani ismini o'rgatishligi bilan ulug' bo'lgandan keyin sajdaga buyurdi. Ammo ular
hammalari sajda qilgan vaqtlarda shayton alayhillana sajda qilmadi. Endi Parvardigori olam shu holni shu vaqtda valam yatavajjah ila adama, farishtalar hammalari sajda qildilar. Shu sajdada aytibdilarki, tafsirlar bitta qiyilda, bitta rivoyatda 100 yil turishgan ekan. Ya'ni shu bitta u kishiga afzalliklarini tan olib sajda qilgan. Bitta qiyilda 500 yil turdi degan ekanlar. Demak, va rafa'u ru'usahum, va boshlarini shunday ta'zimdan ko'tardilar. Yana bir narsa, bu yerdagi sajda ibodat sajdasi emas. Ya'ni peshonani yerga qo'yadigan sajda emas edi, balki Odam alayhissalomning ulug'liklariga, azizliklariga ishora qiladigan ta'zim sajdasi edi. Ya'ni kallalarini egib, bellari bilan egilib, biz hammamiz bu kishining ulug'ligini tan oldik deb Allohning qudratini oldida va Odam alayhissalomning azizligini oldida, Allohni eng katta xoliqligini oldida bo'ladigan ta'zim va tabrik sajdasi edi. Ya'ni Alloh taologa muborak bo'lsin, bu odamning yaratilishligi senga muborak bo'lsin degan ma'nodagi bir ta'zim edi. Shunda ular shu ta'zimda turgan vaqtlarida boshlarini ko'tarib qarasalar, shayton alayhillana ta'zim qilmasdan, sajda qilmasdan tikkasicha turibdi. Mu'riz, yuz o'girgan holda turibdi. Sajda qilmaganiga nadomat ham qilmadi, ergashmaganiga nadomat qilmadi. Falamma ra'awhu, malaikalar uni sajda qilmaganligini ko'rib bildilarki, Alloh buni tavfiq qilmabdi, hidoyat qilmabdi va bu sajdaga Alloh taolo buni nasibasini qo'shmabdi. Yo'ldan adashganini bilishib va Alloh shuncha maxluqini ichida shu malaikalarda sajdaga tavfiq berganligini ko'rishib, Xudoyo bizni adashtirmabsan, mana undaqangi bizni shayton qilmabsan deb, buni shukriga Alloh taologa haqiqiy sajdaga yana bir marta borishdi. Shuning uchun sajda ikkita bo'ldi. Va shu bilan bittasi Odam alayhissalomga ta'zim edi, ikkinchisi Alloh taologa shukr, ya'ni tavfiqda qolganimizga, adashmaganimizga bo'lgan sajda edi. Va iblis yaroma fa'aluhu, va ular qilgan ishni ko'rdi va Alloh taolo uni sifatini, suratini, holini, hay'atini va bergan barcha ne'matlarini undan olib, suratini eng xunuk suratga aylantirdi. Eng xunuk suratda turgan odamning ismi shayton bo'lar ekan. Ya'ni eng xunuk suratda qoldi va Parvardigor hamma bergan ne'matini olib qo'ydi va undagi chiroy, undagi ziynat, undagi barcha maqomlar olib qo'yilindi. Endi shu yerda Parvardigor unga savol qildi. Nima uchun men yaratgan bandamga, meni yaratib qo'ygan, ulug' qilgan odamga nima uchun sen sajda qilmading? Malaka alla takuna ma'as sajidin. Ey iblis, ey shayton, senga nima bo'ldiki sajda qilmading bugun? Sajda qiladigan farishtalar bilan birga sajda qilmading desa, u sajda qilmagani o'zi eng katta gunoh edi. Lekin aytadigan uzri undan ham battar bo'ldi. Aytadigan sababini aytdi, nimaga sajda qilmaganligini sababini aytdi. Sabab qilgan gunohidan ham og'irroq uzrni bayon qildi. Nima dedi? Aytdiki, asjudu liman xalaqta tina. Ey Parvardigor, bu loydan, balchiqdan yasagan, yaratgan odamingga men sajda qilamanmi? Xalaqtahu min tin. Uni loydan yaratgansan, meni o'tdan yaratgansan. Men undan afzalman-ku deb nima qildi? Afzaliyatligini, o'zini azizligini bayon qildi. Uzrda, men bilmay qolibman, men g'aflat bosib qolibman, Parvardigor kechir demadi. Balki sajda qilmaganligini sababi u qilgan gunohidan ham og'irroq sabab bo'ldi. U kibr bo'ldi, nafsi havo bo'ldi. O'ziga o'zini afzaliyatligini Alloh taologa o'zicha isbot qildi. Ya'ni botil qiyos bilan qiyos qilib turib, men undan ulug' edim degan gapni qildi. Endi shu yerda Alloh taboraka va taolo buni nima qildi? Fakhruj minha fa innaka rajim. Bas meni huzurimdan chiqqin, men seni umrbod abadiy toshvorang qildim huzurimdan va inna alayka la'nata ila yawmiddin, va qiyomat kunigadir senga meni la'natim bo'lsin deb Alloh taolo huzuridan shayton alayhillanani haydadi, toshvorang bo'ldi, rojim degan sifatga ega bo'ldi. Va Alloh taolo buni huzuridan haydadi. Endi
Mana shu joyda ahli tarix aytibdilarki, o'sha chiqib ketishligi Alloh taoloning huzuridan mal'un bo'lishligida iblis degan otni Alloh o'zi qo'ydi. Iblisning ma'nosi ablasa degani bu fe'l arab tilida Allohning rahmatidan noumid bo'ldi degani. Ablasa fe'li, ya'ni iblis degani Xudodan bir umidi yo'q odamni iblis desa bo'laveradi. Xudoning rahmatidan noumid bo'lgan odam iblis deb nom berilar ekan. Bu Alloh taologa qaytmadi. Alloh taologa tavba qilganda Alloh kechirib yuborardi balki. Lekin irodatulloh, Allohning taqdiri bunaqa bas ekan. Demak, nima bo'ldi? Taqdirotda mal'un bo'lishlik bor ekan. Alloh buni mal'un qildi, huzuridan haydadi. Shunda Alloh taologa aytdiki: "Aroaytaka hazallazi karramta alay." Sen buni mendan aziz qilding. Agar meni qiyomatga davr umrimni cho'zsang, la ahtanikanna zurriyatahu illa qalila. Men ozgina zurriyotidan boshqa hammasini yo'ldan adashtirishlikka va'da beraman dedi. Qarang. Qala zahab, Alloh taolo aytdiki, huzurimdan yo'qal. Faman tabi'aka minhum, kim sendan, mana shu odamdan kim senga ergashib, sana aytganingni qilib, seni vasvasalaringga uchsa, fa inna jahannama jazaa'ukum jazaa'an mawfura. Do'zaxda to'liq azobini unga beraman. Kim senga ergashsa. Wastafsiz man istata'ta minhum bi sawtik. Va yana senga shu narsaki umringni cho'zdim. Fa innaka minal munzarin. Qiyomatga zo'r qo'yib umringni ham cho'zdim. Va senga yana qo'lingdan u odamdan qodir bo'lganingcha qaysi birini qo'lingdan kelsa, o'zingni ovozing bilan qo'zg'ataverasan. Ya'ni ovozing bilan qo'zg'atib, ularni masalan nima o'rnidan sakratib, har xil o'yinlarga tushirtirib, ularni vasvasa qilaverasan. Va ajlib alayhim bi khaylika va rajlik, va ularga o'zingni piyoda va otliq askaringni tepasidan yurg'izaverasan. Piyoda va otliq askar kim desa, qaysi bir odamiki piyoda Alloh taolo rozi bo'lmayotgan narsaga piyoda yurib da'vat qilayotgan bo'lsa, bu shaytonning piyoda askari hisoblanadi debdilar. Va kimiki markabda yurib, ya'ni bir narsaga minib olib, Alloh taoloni rozi bo'lmaydigan yo'liga odamlarni chaqirayotgan bo'lsa, bu shaytonning nima? Markabga mingan otliq askari hisoblanadi. Va kim ovozi bilan Allohdan odamlarni uzoq qilishlikka harakat qilayotgan bo'lsa, bu shaytonning ovozi bilan shayton tomonga odamlarni qo'zg'atayotgan odam bo'ladi. Va sharikhum fil amvali val avlad, va ularga mollarida va farzandlarida sherik bo'l. Ya'ni bollarini ko'ndalang qilib nima? O'zingni yo'lingga vasvasa qil. Yo'inki pullarini ko'ndalang qo'yib turib, o'zingni yo'lingga vasvasa qilaver. Ya'ni bandaga shayton kiradigan eshiklarni Xudo imkon beryapti. Qani men senga mana bu imkonlarni beraman, qani qo'lingdan kelganini qil. Va'iduhum, va ularga va'dalar ber. Va ma ya'iduhumush shaytonu illa g'urura. Ammo shayton bu odamlarga g'ururdan boshqa narsani va'da qilolmaydi deb Alloh taolo bu shayton alayhi la'nani huzuridan shu holda quvib chiqardi va unga imkonlar berildi bir qancha. Ana shu vaqtda muarrixlar aytadilarki, shu yerdan chiqib ketgan Alloh taoloning huzuridan quvildi va Allohdan bir qancha umrini cho'zishlikni oldi, yana bir qancha imkonlarni oldi. Ammo Alloh taboraka va taolodan nima qildi? Buyurganini qilmadi. Sabab nima bo'ldi desa, sabab kibrmidi? Ha, kibr ham bor edi. O'zini odamdan ustunligini, men undan ustunman degan da'voni qildi. Lekin savol tug'iladiki, shu faqatgina shu mutakabbirlik qilganligi uchun Alloh taolo shuni huzuridan haydab mal'un qiladimi? Axir kibr kerak bo'lsa mu'minlarda ham bor-ku. Kerak bo'lsa hammada bor u kibr. Kerak bo'lsa hammamizda u narsa nima bor. Vaqtiki kelganda u kibr namoyon bo'ladi yo ko'rinadi. Yo'inki shu kibr degan narsa faqatgina kofirlarda yo boshqa mutakabbirlarda emas, balki hammada bu sifat bor. Faqat shu kibr bilangina bo'ldimisa yo'q. Buni Alloh taolo huzuridan ma'lum qilishligini yana bitta sababi Alloh taoloniga johillikni, bilmaslikni isbot qildi bu o'zicha. Ya'ni sen bilmaysan, men undan ulug'man,
bu mendan martabasi past, meni martabam bu odamdan ulug'. Sen shuni bilmayapsan degandaqa gap qildi. Ya'ni uni loydan yaratding, meni o'tdan yaratding. Men undan azizman deb Alloh taolo nimani nimadan azizligini bilmaydigandek Xudoy taologa go'yoki bir narsani o'rgatmoqchi bo'ldi. Alloh taologa johillikni isbot qildi. Agar kimiki Alloh taolo bir narsani hayriyatini bilmaydi, nimani nimadan afzal emasligini bilmaydi desa, u odam albatta nima bo'ladi? Iymondan chiqib ketadi, kofir bo'ladi. Shuning uchun shayton alayhi la'nani bu yerda Xudoning huzuridan haydalib chiqib ketilishligini asosiy sabablaridan biri Alloh taologa juda ham kechirib bo'lmas kalima-i kufrda aytib qo'ydi u. Ya'ni kimi nimadan afzalligini sen qatdan bilasan degandaqa gapni Alloh taboraka va taologa ishlatib qo'ydi. Mana bu Alloh taolo kechirmas gunohlaridan ekan. Shuning uchun hammamiz ham mana shu qissadan Odam alayhissalatu vassalomni qissalaridan ma'lum bo'ladiki, har bir gunohiki uni asli nafsi havodan bo'lsa, uni kechirilishligiga umid bor. Uni tavba qilsa Alloh taolo mag'firat qilishligi mumkin. Ammo qaysi bir gunohiki uni tagida kibr yotsa, uni tagida johillik yotsa, buni kechirilishligi dargumon buni. Chunki shayton alayhi la'na o'sha kibr bilan shu mal'unlikka ega bo'ldi va Allohga johillikni isbot qilganligi sababli shu ishlarga nima bo'ldi? Mubtalo bo'ldi. Ammo Odam alayhissalom o'sha yemagin deyilgan daraxtni yeb qo'yib, bir nafslarini gapiga kirib, keyin tavba qildilar. Alloh taolo nima qildi? Tavbalarini qabul qildi. Bu Parvardigori olamning hikmati edi. Shuning uchun hammamiz ham o'sha hali bir ulug' zotni gapirgan bo'ldik. O'sha zot nasihat qilib shogirdlariga aytgan ekanlarki, dunyodagi eng katta ifloslik, dunyodagi eng katta razillik bu Allohning oldiga ilmsiz holda borish degan ekanlar. Allohning oldiga ilmsiz holda qarib borish degan ekanlar. Shuning uchun biz shar'iy ilmlarda ham, dunyoviy ilmlarda ham nihoyatda mukammal o'zlashtirishimiz kerak. Chunki odamning afzaliyatligi ilm bilan bo'ldi. Farishtalardan ilm sabablik, kasbi sabablik hamma narsani bilganligi uchun afzal bo'ldi. Bugungi kunda ham musulmonlar shu narsaga e'tibor berishimiz kerak. Ilm tomondan ham, shar'iy ilm tomondan ham, dunyoviy ilm tomondan ham musulmonlar nihoyatda nima? Teppa-teng ketish kerak. Faqat shar'iy tomoni rivojlanib, dunyoviy tomoni qolib ketsa ham, u nomusulmonlarga qulib qolamiz. Bu tomonlarda ham farzandlarni bu ilmlarga ham nima qilish kerak? Sharoit yaratib berishlik kerak bo'ladi. Masalan, kartaga qaraydigan bo'lsangiz, mana u Xitoy degan narsa bor. U bir to'shaydi yarmiga keladi kartada. Lekin shu o'zi Allohdan begona kofir xalq. Lekin shuni masalan qanaqangi bu hamma dunyoviy sohada rivojlanib, hamma yo'qqa kirib borgan. Lekin shunday katta Xitoy bu telefonni yarmiga keladigan Koreyadan qo'rqib turadi. U kartada kichkina joyda turadi Koreya. Undan qo'rqib turadi. Nimaga qo'rqib turadi? Chunki bu ulardan ham taraqqiyot qilgan ilmda, dunyoviy ilmda. Bitta narsani ishlab chiqarib olsa, bizni iqtisodimiz o'tirib qolmasin deb undan qo'rqib turadi. Go'yoki. U Yapondan qo'rqib turadi. Mana shunaqa. Shuning uchun musulmonlar ham bizni yuqoridagi ulug'larimiz mana shunaqangi dunyoviy ilmlarni ham yaxshi bilganligi uchun ularga kerak bo'lsa ustozam bo'lgan. Hozir butun dunyoning ulamosini to'plasangiz, o'sha Beruniy yozgan bitta kitobni yozib bera olmaydi. Beruniy yozgan yo Forobiy yozgan yo Ibn Sino yozgan bitta kitobni yozib bera olmaydi. Ana shuning uchun biz o'sha ilmlarda ham nima qilishimiz kerak? Afzal bo'lishlik uchun ular to'g'ri Xudodan begona ertalabdan kechgacha harom qilingan narsani yeydi boshqa, ammo ilm o'qib boshqa qilib 10 soat ilmini rivojlantiradi, 2 soat chiqib o'lgunicha aroq ichadi masalan. Ana shu darajada qolgan tomonlarda nima qiladi? Ular zabit qilaman deydi. Bizni musulmonlar ham ibodatda, itoatda ilmni ham o'rganish kerak, lekin u bilan birga dunyoviy ilmlarni ham, kasbkorni ham rivojlantirishlik kerak bo'ladiki bizga. Biz hatto ular yer qolib oyni bo'lib olishni harakatini qiladi. O'sha yerga odamni olib borib, o'sha yerga toshni harakatini qilyapti, bo'lib olishni harakatini qilyapti. Biznikilar nima bo'lyapti? Biznikilar
nima qildingiz 50 yil ishlab bu stanoyda yo temirda yo bu sim sohasida desa, 1 tonna guruch sig'adigan qozon yasadim, nariga o'talmaydi. Shundan boshqa narsani bilmaydi. Ular boshqa narsani ham qilyapti. Shuning uchun hammamiz ham dunyoviymi, uxroviymi ilmda bardavom bo'linsa, bu albatta ikkala dunyoni azizligiga olib keladi. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.